Energiya 5 obunachilar, bizlardan ko'pchilik obunachimiz taklif qilib, so'rab turgan, ya'ni bizlardan kiyim ilgisalik сушилка larni so'rab turadilar. Sizlarga сушилка larni zo'r narxda tanishtirib, faqat obunachilar uchun, ya'ni коробка, ya'ni склад narxda ko'rib turgan Sakura firmasining сушилка si bo'ladi. Bir qavatdan iborat. Obunachilar, pastki qismini ham yengil kiyimlarni, tepa qismini o'rtacha og'ir kiyimlarni ham qo'ysangiz bo'ladi. 100 ming so'mdan faqat obunachilarimiz xarid qilsa bo'ladi. Bizlardan obunachilarimiz ko'pcha egallamaydigan сушилка deb so'ragan uchun taklif qilib aytyapmiz 100 ming so'mdan. Keyin ikki qavatli bizada o'g'il qizlar ko'p, ko'pchilik ko'p yashaymiz deydi obunachilarimiz. Yana bemalol ikki qavatli tuzilishini ham ko'rishingiz mumkin. Start firmasiniki bo'ladi. Olgan obunachilarimiz bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Narxi 150 ming so'mdan bemalol ikki qavatidan hamda pastki qo'shimcha ravishda yana o'zingizni kiyimlaringizni qo'shishingiz mumkin bo'ladi. 150 ming so'mdan. Yo'q, menga chidamli bo'lsin, og'ir-og'ir kiyimlarni, og'ir-og'ir fursatlarni qo'yaman, ko'p deydigan obunachilarimiz uchun bir qavatli bo'ladi. Bemalol yani ko'rishingiz mumkin. Pastki qismidan ham bir qavatli degan bilan bir qavatli emas obunachilar. Pastki qismidan kerakli bir mahsulotlarni qo'ysangiz bo'ladi. Kiyimlaringizni tepasini ham kiyimlarni ilsangiz bo'ladi. 260 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Faqatgina do'konga kelasiz, Energiya 5 volt obunachi deysiz, shu ko'rsatilgan narxlarda xarid qilishingiz mumkin. 100 ming so'm, 100 150 ming so'm, 260 ming so'mdan Energiya 5 volt obunachilarni do'konimizda kutib qolamiz.